Karantin davrida yengillik yaratish va qo'llab-quvvatlash maqsadida davlatimiz tomonidan tadbirkorlarga bir qator imtiyozlar berilmoqda, ammo ulardan to'g'ri unumli foydalanish o'rniga karantin paytida cheklovlarni mensimasdan qoidalarni buzayotgan shaxslar, tadbirkorlar ham uchrab turibdi, afsuski. Surxondaryoda karantin bo'lishiga qaramay ish faoliyatini davom ettirayotgan chilimxona aniqlangan. Huquq-tartibot idorasi xodimlari u yerga borishganida chilimxona ichida bo'lgan yigitlar hattoki tomga chiqib ketishgan. Voqeaning qolgan tafsilotlari haqida muxbirimiz Elyor Gurug'liyevdan bilib olamiz. Koronavirus infeksiyasi pandemiyasi tarqalib ketayotgan bir vaqtda yagona to'g'ri yo'l bu uyda qolish va sababsiz ko'chaga chiqmaslik. Afsuski, oddiygina mana shu haqiqatni tushunib yetishni istamayotgan odamlar ham uchrab turibdi. Masalan, Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Davlat xavfsizlik xizmati, prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti, Davlat soliq inspeksiyasi va favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida ham shunday karantin qoidalarini qo'pol tarzda buzgan fuqarolar aniqlandi. Ulardan biri yarim tungacha o'ziga tegishli kafeda ziyofat uyushtirgan Abdulla Quvondiqov. Tezkor tadbir o'tkazilayotgan kuni u tanishlarini chilim bilan siylayotgan ekan. O'zimizga tegishli bo'lgan kafe barimiz, kalyonxona, do'stlarim bilan borib sho'xlik qilib ochdim. Keyin ichki ishlar kelib qoldi. Biz ichki ishlardan qo'rqgan holda eshikni ochmadik. Keyin avlod tomga chiqdi dedi. Tomda 1.5 soatcha o'tirdik. Keyin ichki ishlar keldi. Ko'p yuraman. Bordik, shuni bo'ldi. Karantin holati mumkin emas-da. Ayb o'zimizda. Surishtiruvlar natijasida ma'lum bo'ldiki, fuqaroning odatiy kunlarda ham chilim savdosi bilan shug'ullanishga vakolati bo'lmagan. Hatto tegishli ruxsatnomani ham tadbir davomida ko'rsata olmadi. Aybi borning oyog'i qaltiraydi deyishadi. Ichkaridan qulflab olgan yigit toki qulflar buzilib xonaga kirilguncha ziyofatga taklif etilgan mehmonlarni tomga chiqarishga ulgurgan edi, ammo sirning tuprog'i yengil bo'ladi. Karantin qoidasini buzib, oilasi bag'rida bo'lish o'rniga chilim chekish uchun kelgan mehmonlarni topish u qadar qiyin bo'lmadi. Do'stlik mahallasi hududida joylashgan dehqon bozor yonida Jaguar Davr nomli kalyonxona haqiqatan ham ishlayotganligi ma'lum bo'ldi. Kalyonxona egasi, ya'ni o'zini Quvondiqov Abdulla deb tanishtirgan fuqaro kalyonxona eshiklarini ichkaridan yopib olgan. Keyin tegishli tashkilotlar bilan birgalikda kalyonxona ichkariga kirganimizda hammasi 7 nafar sheriklar bilan birgalikda o'tirganligi aniqlandi. Hozirgi kunda tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Oziq-ovqat va dori-darmon uchun bo'lsa tushunish mumkin, ammo ko'ngilxushlik uchun odamlar gavjum joyda bo'lish, bu bilan o'zgalarning salomatligini ham xavf ostida qoldirish yaxshi emas. Buni nafaqat yosh bo'lishiga qaramasdan yarim tungacha vaqtini ko'chada o'tkazayotgan yoshlar, balki ularning ota-onalari ham anglab yetishlari kerak nazarimizda.